hamyurtlarimiz diqqatiga endi siz toshkentdan moskva sankt peterburg Novosibirsk, krasnodar va rossiyaning barcha shaharlariga davlat tomonidan qo'yilgan har kunlik reyslar orqali ishonchli arzon va qulay avtobuslarda yetib olishingiz mumkin to'liq ma'lumotlarni ekrandagi raqamlar orqali bilib olishingiz mumkin diqqat xalq uchun tezkor xushxabar prezident farmoniga muvofiq bu yilgi navro'z bayramida o'zbekistonliklar ketma ket 4 kun dam oladi ya'ni 21-22-23-24 mart kunlari butun o'zbekistonda dam olish kuni deb e'lon qilindi videoga layk like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang e'tiboringiz uchun kattakon rahmat